Скидка, скидка dedinglar, o'rtoqlar. Скидка ga tushgan shimlarimni sizlarga обзор qilib bermoqchiman. 100 ming so'mga mana shunaqa джинсовка larimizni olib kirib qo'yib, sizlar uchun chiqarib yubordim. Har xil fasondan olib kirganman. Mana bu modellarni qaranglar. Yondagi cho'nchaklariga necha? Fasoni ham вообще необычный. 100 ming so'mga mana shu джинсовка larimizni brendini bitta ko'rsatib yuborasiz. Xitoy eng oldi brendlardan olib kirib 100 ming so'mga chiqarib qo'yganmiz. Undan tashqari bu yoqdagi modeldagi shimlarimizdan mavjud. Men o'zim kiyib olgan джинсовка ni ko'rasizlar. Rosa moda bo'ldi-yu. Aynan shuni jinsi rangi, oq rangi, mana shunaqa modellari bor. Bu yoqdan mana shu oxirigacha 140 ming so'mga mana shu jinsilarimizni chiqazib qo'yganmiz sizlar uchun, aynan sizlar uchun bilan. Asalligini qaranglar, вообще zo'r turadi. Xo'p, bu yoqgi jinsiga moslab mana bularimizni qaranglar. Bular ham вообще необычный. Bu modellarimiz boshqacha narxda ketadi. Bu jinsilarimizga, shimlarimizga moslab naryoq qatordan полный kofta, рубашка larimizni olib ketsanglar bo'ladi. Do'konimiz kvadrati juda ham katta, 900 kvadrat metr. Hammanglar sig'asizlar. Kiyim, oyoq kiyim, sumka, hamma narsa bor. Parfyumeriya, kosmetika, ro'mol, xullas, kiyimlarimizdan ham topsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. 100 ming so'mga naryoq shimlarimizni sizlar uchun скидка qilib berganmiz, shoshilinglar.